Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda sudlar faoliyatida zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish bo'yicha amalga oshirilayotgan tadbirlar fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga o'z huquqlari va manfaatlarini himoya qilish uchun sudga murojaat qilishni erkinlashtirish, odil sudlovga erishishni oshirish hamda sudlar faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash imkonini berdi. Tadbirkorlar huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida samarali ishlar olib borilayotganligi kuni kecha Termiz tumanlararo iqtisodiy sud zalida bo'lib o'tgan sud jarayonidan ham ma'lum bo'ldi. Jarqo'rg'on tumanidagi Surxon yo'l ravnaqi mas'uliyati cheklangan jamiyati hamda Termiz tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi o'rtasida 2021-2022 yillar davomida bir necha marta shartnomalar tuzilgan. 149 sonli shartnomaga asosan yo'l qurilish ishlarini amalga oshirish ishlari belgilangan. Shartnomada 1 milliard 907 million 691 605 so'm miqdordagi pullarni ish tugatilgandan so'ng mazkur tashkilot hisob raqamiga o'tkazib berilishi lozim bo'lgan. Ammo ushbu pullardan 509 million 146 273 so'm miqdordagi mablag' o'tkazib berilmagan, ya'ni shartnoma shartlari buzilgan. Tadbirkor Termiz tuman prokuraturasiga pul mablag'larini undirish bo'yicha ariza bilan murojaat qilgan. Murojaat tegishli tarzda o'rganilib, Termiz tuman prokurori Termiz tumanlararo iqtisodiy sudiga tadbirkor manfaati bo'yicha da'vo arizasi bilan murojaat qilgan. Muhtaram prezidentimiz o'z vazifalariga kirishgan ilk kundayoq tadbirkorlarning huquq va erkinliklarini himoya qilish ustuvor vazifa sifatida belgilab berdi. Buning isboti sifatida so'nggi 6 yil davomida yurtimizda 100 dan ortiq qonun hamda qonunosti hujjatlarini qabul qilinganligini ham ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, yurtimizda bir qator islohotlar, tadbirkorlarning huquq va erkinliklarini himoya etish borasida bir qator islohotlar hamda mexanizmlar yaratildi. Xususan, biznes ombudsman instituti joriy qilindi. Bosh vazir huzuridagi tadbirkorlar qabulxonasi joriy qilindi. Bundan tashqari, savdo-sanoat palatasining vazifalari, funksiyalari kengaytirilib, bir qator huquq va imtiyozlar berildi. Bularning barchasi mamlakatimizda tadbirkorlarga berilayotgan imkoniyatlar, ularni faoliyatiga noqonuniy to'sqinliklarni bartaraf etish borasida amalga oshirilmoqda. Xususan, bugungi sud jarayonida ham bir tadbirkorning buzilgan huquqlari tiklanishiga erishildi. Sud qaroriga ko'ra, bo'lib o'tgan sud jarayonida tadbirkorning buzilgan huquq va manfaatlari to'liq tiklanib, qolgan mablag'lar ham tez orada undirib beriladigan bo'ldi.